hozir fon bo'ldi, endi bu qanday bo'lar ekan deb aytganda. Umuman bunaqa usulda ishlamas ekan. Qanaqa usulda ishlar ekan? Voden. Qalam kraska usul bor, kush. Bunaqa taraflarni. Ha, gapiraversin, aytaversin. Taraflarni. Men ishlatdim ko'pinda. Ana shunaqada ishlatmas ekanda, orqa fonlarni ham bunday qilamiz ekan. Siz erkin ishlaysizmi desam yo'q, ana uncha ishlamayman, erkin ishlayman, kim ko'proq narsa mart portret shu ustozlar o'rgatgan narsa bo'yicha chegaradan chiqmaydida. U seni chegaradan chiqib xohlaganicha erkin ijodkor o'zing xohlaganingda, men bularning rosa zo'r chiqdi qizim, yaltirab shu kraskang tugayapti, yana olishimiz kerak. Ana 3 marta ishlatish kerak. Qaysi? Yaxshilarni chizadigan lakdan qiladigan. Tugadimi? Yana 2 ta rasm bo'yish kerak. Alloh qiladingmi ustini? Alloh qiladim. Men go'shta qilganman, go'sh qoparilib ketaveradi. U akrilni, vintajni anaqamida lakmidi? Vintajni. Dadanga ayt ulsin, mayli ancha lakdan olib bersin, rasmlarni ustidan bo'yashga olsin, posilka yuborganda yuboradi. Zo'r chiqqan, молодец qizim, umnitsa, sen bilan faxrlanaman bolajonim. Tanasi ham ancha zo'r chiqibdi buni. Dadanga yuboramanda, o'shancha buni polni video qolayapman, dadang tushunarli bo'lishi uchun.